Krizle anında Cupid orqalı özümüzdə rejeler dasturumuzda tüzüşkə otamız. Onun üçün bizə də şu tüdü Cupid loyxamızını yəngilə olamız. Yəni, həmə gərəksiz nəsələrini üçü duramız hazırca. Yəni, noldan nol xalda kilitə olamız. Demək, bu cəhələr gəliyəməz bizə gə. Tak, bəyəkə şun çəki tüdü screen də bəs qoyamız. Şuna qa tüdü screen fayl yaratamız. Так, screens-dan bu qismdan ham. Mana bu qismdan o'chib tashab, as a screen-ni to do screen-ga o'zgartirib qo'ysak bo'ladi. Bu yerda ham shunday qilamiz. To do screen. To do screen. Bu yerda to do cubit desak bo'ladi. Sababi to do cubit yoki. Loyihamizni ham yuborib qo'yamiz. Так, menda buni import qilishimiz kerak. Shundek va logikda ham bularni o'chirib qo'ysak bo'laveradi. Juda yaxshi. Demak, qaytadan ishga tushiramiz. Hozir bo'sh bo'lishi kerak ekranimiz. Mana Cubit. Bu yerda apparda esa title qo'yamiz. Aynan mana shu qismini. Demak, const text. Juda yaxshi. Demak, menga o'tib bu yerdan shunchaki debug shortcheck panelni false deb berib qo'yamiz. Flutter title'ni ham, ya'ni material app title'da ham to do cubit deb yozib qo'yamiz. Bu narsa juda ham muhim emas. Kerakli holatga o'zimiz olib qo'yapmiz. Demak, bizada yana endi boshlagan narsamiz bu rejalar dasturimizning modeli, ya'ni rejamizning modeli. Endi rejamiz nimalardan tashkil topgan bo'ladi? Demak, pak qo'yamiz models degan va mana shu yerdan to do nuqta dart faylni yaratamiz va to do klassini yaratib har bir rejamiz nimalardan iborat ekanligini aytib chiqishimiz kerak. Demak, final string albatta rejamizni ID'si bo'ladi, final string rejamizni title'ı va final bu bajarildimi yoki yo'qmi o'sha narsani bilishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun is done deb qo'ysak bo'ldi va buraga kerakli konstruktor yaratishimiz kerak bo'ladi. Tezroq konstruktor yaratish uchun shunchaki qo'shimcha paket yordamida paketdan foydalanishimiz mumkin. Misol uchun generate constructor bu paketni esa tak dot data generate table deb yozmasam. Hozir ko'rib beraman. Ha, mana dot data yo'q. Class generator shunga o'xshashida. Ha, mana bu yerda ekan. Dot data class generator mana shu paketni o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Dot data class. Bu qaysi xayolman? Nima muhimi mana? Bunisi. Mana sana o'rnatishimiz kerak, o'shanda yordamchi narsalar chiqib keladi. Juda yaxshi. Demak, modelimizni yaratib oldik, ana endi keyingi qismlarga o'tsak ham bo'laveradi.